Viloyat hokimi viloyatning olis aholi punktlaridan biri Nurobod tumanidagi Chorvador va Olg'a mahallalarida aholi bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Kun davomida viloyat rahbari bir qancha qishloqlarni kezdi. Hududlarni o'rganish aholi bilan muloqot Hazarmali qishlog'idan boshlandi. 31-sonli maktab hududida aholi bilan muloqot bo'lib o'tdi. Ishtirokchilarning ta'mirtalab yo'llar yuzasidan shikoyatlarini kutgan viloyat rahbari mahallalarni viloyat markazi bilan bog'laydigan qariyb 40 kilometr yo'lni ta'mirlash va asfaltlash ishlari boshlanganligi haqida ma'lumot berdi. Aholini o'ylantirayotgan muammolar qatorida ichimlik suvi ta'minoti, elektr uzatish ustunlari, transformatorlarni almashtirish, elektr nim stantsiyalarini qurish kabilar bor. Chunki elektr quvvati kuchlanishi ushbu hududlarda 120 voltni tashkil etar ekan. Yo'llarimiz boshlandi. Nasib bo'lsa hozir bu yerda juda ko'p transformator masalalari bo'layapti-ku. Shuni o'rniga biz nima qilamiz? Yo'l xaritangizda bor. Nim stansiya qurish masalasi. Nechilik? 35 ga 10. Ha? Nimadan kelyapti? Uzoqdan kelyapti. 11 kilometr, 11 kilometr. Temir yo'lning hayratan qalqining nimasi bu? Ayrtonni hokim bu. Ayrtonda 35 kilometr liniyasi bor. Umumiy tarmog'i ozodlikda 167 kilometr. Aha. 167 kilometr. Uzilishlar juda ko'p bo'ladi-da bu yerda. Qo'y qurish kerakmi? Ha, qurish kerak. Eng Shu bo'lsa hozirgi transformator degan narsaning hammasi hal bo'ladi-da, svet hamma joyda kuchayadi. Mazkur yo'nalishlarda ishchi guruhlar tuzilib, ular loyihalarni ishlab chiqadi va tez orada ularni amalga oshirishga kirishadi. Podstantsiyaga kelsak, u 4 megavatt quvvatga ega bo'ladi. Bu ikki mahallaning muammolarini hal qiladi albatta. Chorvador mahalla fuqarolari yig'ini oqsoqollari mahalla binosi o'tgan asrning 50-yilda qurilganligini bildirib o'tishdi. Ushbu murojaat asosida yangi bino qurilishi uchun mablag' ajratiladigan bo'ldi. Maktab o'qituvchilari o'z ta'lim muassasalarini chekka qishloqlarda joylashgan maktablar ro'yxatiga kiritishni taklif qildi. Bizim maktabımız çikke ve alı sütke kırmaya koyar. Niye kırmaya koyar? Bilmese gün, bana şunu bir tahlil birgen biz. Tövbe tövbe, in çikke ko bu. Ha? İn çikkesi kırılış gerek. Sazakan kırgen, John kırgen. Kırmaya koyar. Kırmaya koyar, alga hem kırmaya koyar, biz hem kırmaya koyar biz. Bunu kırılış gerek. Koyar muammalarını mı? Reis bu ayıttı. Ko'tarilgan muammolar orasida uyali aloqaning yomonligi, piyodalar yo'laklarining yo'qligi ham bor. Ularning barchasi yechilishi mumkin dedi Erkinjon Turdimov. Ularning yechimi ustida ish bugundan boshlandi. Hududni o'rganish va aholi bilan muloqotning navbatdagi nuqtasi 5200 nafar aholi istiqomat qiladigan Olg'a mahallasi bo'ldi. Uchrashuv ishtirokchilari yuqorida qayd etilgan muammolar bilan bir qatorda yo'l yomonligini ham bildirib o'tishdi. Bu esa maktab o'quvchilariga katta noqulayliklar tug'dirayotgani, ichki yo'llar buzilgani haqida to'xtalib o'tishdi. Ushbu yo'l shag'allashtiriladigan bo'ldi. Viloyat hokimidan eng yaqin ta'lim muassasalarida olisda yashovchi qishloq fuqarolari farzandlari uchun yangi maktab qurishni so'rashdi. Yangi maktabni qurish uchun uni o'qituvchilar bilan ta'minlashdan ko'ra maktab o'quvchilarini tashish uchun maxsus avtobus tashkil etish maqsadga muvofiq dedi viloyat rahbari. Mana shu maktab 600 o'rinlik bo'ladigan bo'lsa 800 qilishimiz kerak. Odamlar ko'payganda 900 qilishimiz kerak. Bitta maktabda o'qisa raqobat bo'ladi. Masalan 2ta sinf, 3ta sinf bo'ladi. 3ta sinf bo'lgandan keyin masalan ingliz tili o'qituvchi. A 3ta ingliz tili o'qituvchi yo'q, bitta ham yo'q. Masalan ayrim qishloqlarga mana Agronga Buxorodan bu o'qituvchilarni olib keldik. To'g'rimi yo'qmi? Sizlar o'zingizga ham bu yerga ham boshqa chetdan joydan olib keldi. Nima uchun olib kelyapti? Qishloqda o'qituvchi bo'lmagan uchun. A endi u maktabga o'qituvchi qanday boradi? A katta maktab bo'lsa o'qituvchi bilan ta'minot yaxshi bo'ladi. 1.5 chin o'qituvchi yetishmasa 1.5 smena dars beradi. 2 stavka dars beradi. A keyin bolalar ko'p bo'lgandagi musobaqalar o'tkazishga o'xshi bo'ladi. Rivojlanish bo'ladi. Shunday avtobus qo'yib qo'yamiz, kelaveradi. Men avtobus olib beraman 1 sentyabrga, chiroyli qilib turing. Yozilgan bolalardan aqasi bilan faqat shu qishloqqa qatnaydigan qo'yaman. Faqat to'yga toshib hamma ki xudo andachilikka toshib maktabni hali charmada qo'ymasanglar bo'ldi hali avtobusini ham. Muloqotda har bir ta'lim muassasasida workout maydonchasi qurish, kutubxonalardagi kitoblar sonini ko'paytirishga qaror qilindi. Mehr qishloq oqsoqollari kutubxona qurish va uni kitoblar bilan ta'minlashni so'rashdi. Nuroniylarning so'zi yerda qoldirilmadi. Hududdagi 29-chi maktab qoshida yangi kutubxona quriladigan bo'ldi. Maktab binosini o'zi ham eskirgan, shu bois Erkinjon Turdimov yangi maktab binosi qurilishi bo'yicha mas'ullarga topshiriq berdi.
Eski maktab o'rnida tibbiyot punkti tashkil etiladi. Shuningdek, chorvador va olg'a ikki mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi aholi ommaviy tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, ko'rikka viloyatning yetakchi mutaxassislari jalb etiladi. Mehr qishlog'i oqsoqollari ham 40 ta elektr uzatish ustunlarini almashtirish, kommunikatsiyalarni yaxshilash bo'yicha amaliy yordam so'rashdi. Bu boradagi barcha masalalar, shuningdek, aholini ichimlik suvi bilan ta'minlash, yo'llarni asfaltlash, ichki yo'llarni shag'allashtirish va elektr energiyasi ta'minotini yaxshilash, transformatorlarni almashtirish bilan bog'liq ishlar nazoratga olinadi.